Qo'limdan kelmaydi. Bolalarga qo'l ko'tarish qo'limdan kelmaydi. Shifokorman. Hayotlarini qutqarishim kerak. Bu nimasi? O'rningizdan turing, ota. Bu yerga nega kelganingizni unutdingizmi? Itlar g'ajib tashlagan singlingiz uchun qasos olgani kelgandingiz. Do'stlaringiz Din, Kryuger uchun qasos olishga, Eldiya saltanatini qaytadan barpo etish uchun. Oxirigacha bormoqchi edingiz. Hatto o'lsangiz ham, hatto o'lganingizdan keyin ham. Men o'ldirdim. Butun oilani, yosh bolalarni ham qo'llarim bilan o'ldirdim. Eren, butun qirollik oilasini o'ldirdim. Otamdan boshqa hammasini. Xo'sh, endi ko'ngling to'ldimi? Sen shuni xohlaganding.